Men Sherzod Mustafayev, Ardeco Design kompaniyasining asoschisi va rahbariman. 15 yildan beri mana shu kompaniyamiz xalqqa xizmat qilib kelmoqda va uni ichida "Тысяча проект" yo'nalishimiz ham bor. Bu ya'ni tayyor uy loyihalari, mijozlarimizga yoqqan uylarni tanlaganlaridan keyin tez orada uni mijozlarimizga упаковка qilib, печать qilib tayyorlab beramiz. "Тысяча проектов" dan loyiha oladigan bo'lsangiz, qanaqa afzalliklarga ega bo'lasiz? Bir boshdan ko'rib chiqamiz. Ya'ni tayyor uy loyihalari sizning yeringizga agar mos tushsa, shu loyiha sizga yoqadigan darajada bo'lsa, albatta u narsa siz uchun ham arzon, ham tanlaganingiz tez, ham tajribadan o'tgan loyiha hisoblanadi. "Тысяча проектов" ga loyihalarimiz qanday jamlandi? Mijozlarimiz noldan buyurtma bergandan keyin ularni ruxsati bilan biz, ya'ni bu loyihani boshqa joyga ham qurishiga yoki sotilishiga ruxsatnoma olganimizdan keyin bu kolleksiyamizga qo'shilib-qo'shilib jamlangan "Тысяча проектов" yo'nalishimizdir. "Тысяча проектов" loyihalarimizda hamma bob, ya'ni ko'pchilikning yeriga mos bo'lgan, talabiga mos bo'lgan, stiliga mos bo'lgan, xohishiga mos bo'lgan loyihalar jamlangan platforma hisoblanadi. "Тысяча проектов" dan agar yeringizga mos loyihani tanlab olgan bo'lsangiz, sizga 2 soat ichida tayyorlab, печать qilib beramiz. Agar sizni yeringizdan salgina o'zgarishlar yoki qiyshiqligi yoki shunga o'xshagan kattaroq qilib berish kerak bo'lsa, uni ham корректировка qilib biz siz uchun tayyorlab beramiz. "Тысяча проектов" dagi loyihalar noldan qaraganda 5-10 barobarga arzon tushishi mumkin. Agar siz orzungizdagi uyni noldan chizishni xohlasangiz ham, "Тысяча проектов" jamoamiz bilan birgalikda siz uchun alohida individual loyiha chizib berishimiz ham mumkin. "Тысяча проектов" dan tayyor uy loyiha olsangiz, nimalarga ega bo'lasiz? Xo'p, birinchisi, sizga yoqqan loyihani biz chiroyli qilib упаковка qilib, печать qilib tayyorlab beramiz. Undan tashqari, agar qiblasi noto'g'ri bo'lsa, biz kravatlarni yoki shunga o'xshagan санузел larni to'g'irlab, qiblaga mos bo'lmasligi uchun qulay qilib to'g'irlab joylashtiramiz. Va undan tashqari, bizda qurilish kitobchamiz bor va mana shuni quruvchilaringizga, sizga детально mana shu narsalarni tushuntirib beramiz, qurilish xatolari bo'lmasligi uchun. Xo'p, va undan tashqari onlayn qurilish nazoratini ham olib boramiz. Va undan tashqari qo'shimcha sizlarga xizmat qilish turlarimizni taklif qiladigan bo'lsak, smeta xarajatlari, quruvchilar yoki Ardeco Construction tomonidan qurilish jarayonini olib borishimiz mumkin yoki konsultatsiya va shundan tashqari obyektni davriy nazorat qilishni ham sizlar bilan kelishib gaplashsak bo'ladi. "Тысяча проект" loyihamizdan kim uy xarid qilgan bo'lsa, ular uchun 12 foizlik chegirma interyer dizayn uchun xizmatimizni taqdim qilamiz. "Тысяча проектов" da bu sinalgan loyihalar, qurilgan loyihalar, iqtisodiy tomonlama ham tejamkor loyihalar va tajribali arxitektorlar tomonidan chizilgan loyihalar. O'zimizni nazoratimiz bilan, albatta, va mana shu Ardeco Design kompaniyamizda chizilgan har bir loyihalarni "Тысяча проектов" ga sinalgan, tekshirilgan va tajribadan o'tgan loyihalarni terib-terib tayyorladik. Pastdagi raqamlarga agar qo'ng'iroq qilsangiz, sizga mutaxassislarimiz alohida vaqtlarini ajratib konsultatsiya berishadi va konsultatsiyamiz sizlar uchun mutlaqo bepul.